Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bu yana men, Baxtiyor Sheraliyev. Xitoyning Chunsin shahridan, Southwest University biologiya yo'nalishi bo'yicha bu yerda doktoranturada o'qiyman. Bir necha kun oldin sizlarga Xitoydagi virus, ya'ni koronavirus tarqalishi yuzasidan ba'zi bir o'zimni fikrlarim bilan bo'lishgandim. Oradan bir necha kun o'tib, yana bir sizlar bilan fikr almashishga qaror qildim. Xo'p, bugungi kun statistikasi bo'yicha virusga chalinganlar soni 4,500 tadan oshdi. Virus bilan kasallanganlar orasida halok bo'lganlar esa 106 nafarga yetdi. Sog'ayganlar 60 nafar atrofida. Endi ko'pchilik mendan so'rayapti, nima uchun virus bu qadar tez tarqalib ketyapti, shu darajada xavflimi, nimaga unaqa bo'lyapti degan savollarni berishdi. Keyin ko'p videolarda ko'pchilikni ko'zi tushayotgan bo'lishi mumkin. Nimada? Ko'chalarda odam kam, mana hozir deyarli ko'rib turibsiz, men universitetning hududidaman. Bu yerda ham hech qanday odam yo'q. Mana shu narsalarga ham izoh berib o'tmoqchiman. Nima uchun shunaqa bo'lyapti? O'tgan yilda, demak, dekabr oyi oxiri, yanvar oyi bu yilda, yanvar oyi boshlarida Xitoyning Hubei provinsiyasi Wuhan shahrida dengiz mahsulotlari sotiladigan, demak, bozordan koronavirusning yangi turi kelib chiqdi. Men ko'pchilikka biolog sifatida aytib o'tyapman. Koronavirus bu hozirgi virusning aynan nomi emas. Koronavirus bu viruslarda bitta oilasini nomi. Bu guruhga 40 ta virus turi kiradi. Bu virus ilgari ham bor edi. Ilgari ham olimlar xuddi mana shunday viruslarni bilishardi. Faqat mana bu hozir fan uchun yangi virus turi bo'lib turibdi. Bu viruslar odatda hayvonlarda yashaydi. Ularni zararlantiradi. Ulardan, demak, hayvonlardan odamlarga kamdan-kam holatda yuqadi. Chunki odatda bitta tur bilan ikkinchi turda kasalliklari, viruslari bir-biridan keskin farq qiladi. Ana endi mana bu virus haqida aytsak, odatda viruslarda mutatsiya bo'lgandan so'ng bir organizmdan ikkinchi organizmga o'tish ehtimolligi paydo bo'ladi. Hozirgi virusda ham xuddi mana shunday holat sodir bo'ldi. Ana endi ba'zi bir xabarlar tarqalyapti. Banandan tarqalgan, banan yemaylar va hokazo. Ular hammasi ilmiy jihatdan umuman asossiz gaplar. Sababi banandan hech qanday koronavirus tarqalishi mumkin emas. Chunki koronaviruslar bu hayvonlardan odamlarga yuqishi mumkin bo'lgan virus guruhlari hisoblanadi. Ana endi yana mavzuga qaytamiz. Xitoyda boshqa davlatlardan farqli ravishda oy taqvimi mavjud. Oy taqvimiga ko'ra bularda, demak, yanvar oyini oxiri, fevral oyini boshlarida, demak, oyda chiqish haliga to'lishi hisobiga hisoblanadi bu. Yangi yil boshlanadi. Buni ular bahor festivali deb atashadi. Xuddi shu munosabat bilan shu bahor festivali, ya'ni Xitoylarda yangi yil boshlanishidan avval ularda, demak, ishlar to'xtaydi. Bog'cha, maktab, universitet, kollej, xullas hammasi to'xtaydi. Hamma uy-uyiga tarqaladi va ular uyda bir hafta davomida bayram qilishadi. Ko'chalarga chiqishmaydi. Asosan shu oila davrasida nishonlanadi. Oila davrasida deganimiz bular o'zi 87-yildan boshlab 2017 yilgacha bitta farzand bo'lsa, demak, oilada bitta farzand, bular butun qarindosh urug'i to'planadi demoqchiman oila deganda. Bundan tashqari o'tgan videoda ham aytdim, Xitoylarda bitta shaharda tug'ilib o'sgani bilan boshqa shaharlarga borib yashaydi, ishlaydi. Shuni hisobiga bayram kunlari ular hammasi o'zi tug'ilib o'sgan ota shahriga, ota qishloqlariga qaytishadi. Wuhan Xitoyning markazida joylashgan, deyarli ko'pchilik, deyarli 90% holatdagi temir yo'llar aynan Wuhan orqali o'tadi. Wuhan katta shahar. U yerda 11 milliondan ortiq aholi istiqomat qiladi. Xuddi shuni hisobiga
kasallik avj olib, hozirgi vahima bo'lishidan oldin o'sha yerda yashagan aholi mamlakatning turli qismlariga tarqalib ketishga ulgurishgan. Ular o'zi bilmagan holatda virus yuqtirgan bo'lgan. Sababi mana bu virus chiqqan bozor aynan Wuhan shahridagi vokzal oldida joylashgan bo'lgan. Xuddi shuni hisobiga demak ko'pchilik o'zi bilmagan holatda, ya'ni u paytda unaqa vahimalar ham yo'q edi, virusni o'zlariga yuqtirishgan va ketishgan har xil provinsiyalarga. Yanvar oyining 17-siga kelib esa aynan bu vahimalar kuchayishni boshladi. 20-dan keyin esa aynan virusni yuqtirganlar soni ortdi. Shuni hisobiga Wuhan shahri 23-chi demak yanvarda yopildi. Kirish chiqish bekitildi. Ana endi undan keyin esa olimlar virusni demak bir odamdan ikkinchi odamga yuqish mumkinligini aniqlashdi. Ungacha virus odamdan odamga yuqmaydi degan demak gap bor edi. Ana endi hozir virusni yuqtirganlar sonini ko'payib ketishi, hozir odamdan odamga yuqib ko'paymayapti ular. O'sha Wuhan shahrida bo'lib turgan o'sha paytda va o'ziga virus yuqtirgan odamlarni boshqa provinsiyalarga borgan va ularda ana endigina virusda alomatlar kuzatilyapti. Sababi virus odam organizmiga yuqqanidan keyin uni immun sistemasini kuchli yoki kuchsizligiga qarab 1 kundan 14 kungacha o'zini inkubatsion davrini o'taydi. Bu degani agar odamda immunitet kuchli bo'lsa, unda 14 kungacha hech qanday, demak, virusda alomatlari kuzatilmasligi mumkin. Mana shuni hisobiga ko'pchilik o'zida virus borligini bilmagan va ular yashab yurishgan o'zlarining ota yurtlarida va ulardan endi turli xil virus simptomlari kelib chiqishidan keyin kasalxonalarga murojaat qilishgan va o'z-o'zidan hozirgi kunda virus bilan og'riganlar soni ortib bormoqda. Shu o'rinda yana bir jihatni aytib o'tishim kerak. Hozir xalqaro darajadagi jurnal bor. Bu tibbiyot jurnali Lancet deb nomlanadi. Bu juda ham tibbiyotchilar yaxshi biladi. Tibbiyot sohasidagi jahondagi eng mashhur jurnal. Mana shu jurnalda men bir necha kun oldin chop etilgan xitoylik demak mutaxassis olimlarni maqolalarini o'qib qoldim. U maqolada quyidagi gap yozilgan. Demak, virusni qanday yuqishi yoki necha yosh bilan necha yosh orasidagi, masalan, asosan ko'p kuzatilayotganligi, qaysi simptomlar ko'p, masalan, uchrayotganligi to'g'risida batafsil ma'lumot berilgan. Men bu to'g'risida alohida bir Hujayra.uz kanali orqali ham xabar beraman. Har bir holatiga alohida to'xtalgan holatda hozir bu yerda qisqacha bir narsani aytib o'tmoqchiman. Virusga chalinganlarning o'rtacha yoshi 49 yoshda tashkil etmoqda. Ya'ni olimlar ham e'tibor beryapti. Asosan immun sistemasi past bo'lgan qariyalar bu virusga chalinishi ko'p kuzatilyapti. Ana endi virusni birinchi alomatlaridan biri bu demak quruq yo'tal, istima, bosh og'riq bo'lib turibdi. Bu to'g'risida ham batafsil siz Hujayra.uz demak Telegramdagi Hujayra.uz kanalida ma'lumot olasiz. Men ularni ham batafsil tushuntirib beraman. Yana bir jihatga hozir aniqlik kiritib o'taman. Bir ikkita videolar, keyin audiolar eshitdim. U yerda o'zbek tilida gapirayotgan bola, men Xitoyda falon shahridaman. Men ikkita xonadoshim mana shu virus bilan og'ridi, ularda ahvoli chatoq, bizga elchixona yordam bermayapti va hokazo va hokazo kabi gaplarni aytyapti. Xo'p, mantiqan olib qaraganda mana bunaqa holat bo'lyapti. Agar sizda virus rostdan ham aniqlansa, siz kasalxonaga murojaat qilasiz, sizni alohida izolyatsiya qilib davolashga joylashtirishadi va shu kasallik aniqlangan odam kim bilan gaplashgan, kim bilan ko'rishgan, o'sha masalan 3-4 kun atrofida hammasini ajratib izolyatsiya qiladi. Bu degani, agar kimdir sizga shu gapni aytayotgan bo'lsa va meni shunaqa tanishim, meni ko'rishib turgan, bitta xonada yashayotgan odamim kasal bo'lib qoldi, ularda ahvoli og'ir deyotgan bo'lsa, demak bilinki, u yolg'on gapiryapti. Sababi, agar u chindan ham rost gapirayotgan bo'lganda edi, u sizga bunaqa gap aytmayotgan bo'lardi. U ham izolyatsiyada bo'lardi hozir. Shuning uchun
imkon qadar rasmiy ma'lumotlarni kuzatib borishga harakat qiling. O'zbekistonda tarqalibdi va hokazo bo'libdi. Mana bu davlat hududida ham uchrabdi degan xabarlarga ishonishdan avval ularni rasman tekshirib ko'ring. Men hozir Hujayra UZ demak kanali bilan doimiy ravishda Xitoy hukumati ommaviy axborot vositalarida berib borilayotgan ma'lumotlar bilan ulashib boryapman. Bundan tashqari koronavirusga oid demak odamlarga tushunchalar berishga harakat qilyapman. Ya'ni koronavirus nima, u bakteriyadan mutlaqo farq qiladi. Bakteriyada qo'llaniladigan dori-darmonlar bu virusda qo'llanilmaydi. Va hokazo xuddi shunga oid, ya'ni muhim xabarlar bilan bo'lishyapman. Bizning kanalimizni kuzatib boring. Demak, Hujayra UZ Telegram tarmog'idan uni topishingiz mumkin. Hozircha rahmat.